Shahboz aka. Xo'sh. Sardorbekni hamma tekshiruvdan o'tkazib oldik. Yaxshi. Sardorbek, o'tirib turingsiz. Aka, siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Mayli. Mahalla. Qani? Bu odam meni nima qilmoqchi o'zi? Nimaga meni bu yerga olib kelib tekshirtiryapti? Niyati nima ekan o'zi? Menga bularning hech qaysisi yoqmayapti. Bosh doktor, pochkalari sog'mi? Olib sotsa bo'ladimi? Ha, Shahboz aka, tekshirdim. Bolani hamma organlari sotpa-sog'. Nima? Bemalol olib sotsa. Voy, muttahami. Meni pochkam olmoqchi ekanda. Shuning uchun meni shu yerga olib kelib tekshirtiryotgan ekan. Yaxshi, unda bir kunni belgilab operatsiyani boshlaysiz. Gap olishim bo'lmas. Siz qachon desangiz, operatsiyani boshlaymiz. Sardor xonim. Tinchlikmi? Bo'pti. Sizga rahmat. Xo'p, yana gaplashamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Bo'pti. Alo. Alo. Sardor? Eshitaman. Qayerdasan? Men sizni tushunmadim, Shahboz aka. Nimaga? Sizlar meni nima, so'yib tashlamoqchimisizlar? Shuning uchun meni tekshiruvga olib kelgan ekansizlar. Ey, menga qara. Aqlingni yig' bola. Yaxshilikcha tez qaytib kel. O'zingga qiyin bo'ladi. Ey, bundan battar qiyin bo'ladimi, aka? Soppa-sog' odamni so'yib tashlamoqchilar-ku hayvonga o'xshadi. Men insonman, hayvonmasman aka. Bu ishingiz odamgarchilikka ham to'g'ri kelmaydi-ku aka. Yo'q, menga qara. Bilib bilmasdan gapiraverma. Menga qara. Sen yaxshilikcha bu yoqqa kelgin. Hech narsa bo'lmaydi. Gaplashib olamiz xolos. Tez yetib kel. Men bormayman aka. Buraqa o'zim tutib bermayman. Eshitdim-ku doktor bilan nimani gaplashganingizni. Pochkasi soppa-sog' ekan. Bemalol yaxshi pulga sotsa bo'ladi deb aytdinglar. Meni so'yib pochkamni olib qo'yishinglarni tomosha qilib yotib bermayman. Shunaqami hali? Ha, shunaqa. Mayli. O'zing bilasan. Men senga yaxshi bo'lsin degandim. Kerak emas bunaqa yaxshiligingiz. Keyin o'zing afsuslanib yurmasang bo'lgani. Bilganingizni qiling. Afsuslanmayman. Nima, sen bola shunaqa qilib qachongacha qochib yurmoqchisan? O'zingcha nima qo'liga tushmayman deb o'ylayapsanmi? Kemiysanmi? Yo'q, bormayman. Oxirgi marta so'rayapman. Bormayman dedim. Bo'ldi. O'zing bilasan.
Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'jayin, yaxshi. O'tiraver, o'tiraver. Tuzimiz xo'jayin, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xo'sh, nima gaplar? Nimalarni qo'yilatib kelding? Hammasini aytganingizdek qildik xo'jayin. Mashinani raisdan olib, oborib garajga qo'yib keldim. Rais qo'rqib ketmadimi? Qo'rqib ketmadi-yu, lekin bechorani adoyi tamom qildik. Kutilmagan surpriz bo'ldi unga. Yaxshi. Bu borganda aytmadingmi? Kameralaringiz bor, palasalar, shtraflar bor rosa. Deb ozgina yana qo'rqitmadingmi? Ha, yo'q, ashi, bu yoqlarda. Qishloq joyda radar nima qilsin? Senlar o'zi hamming bo'shsanlar, xomsanlar. Qo'rqitib qo'yish kerak edi-da. O'zi bechora rosa yuvosh odam ekan. Bekorga aytishmas ekan. Odammismi, jismiga mos bo'lib ketadi deb. Bekorga qo'chqor deb ot qo'yishgan ekan. Qo'ydi yuvosh bo'lib ketdi. So'yvordik mana. Ya, nima san aytasiz xo'jayin? Bunaqa ishlar do'ndiras. O'zi ham yomon qo'rqib ketdi-da. Adoyi tamom bo'ldi. Mana hozir tinmasdan telefon qilib yotibdi. Eshini yo'qlasang, quloqi ko'rinadi. Boshqa raqam har xil raqamdan qilib yotibdi. Cho'rniga chiqsam boshqa raqamdan. Xuddiki men bilmayman buni. Bechora meni qidirib yurib turasa. Shib, menga boshqa xizmatlar yo'qmi? Senga bordi. Xullas, qara. Men senga bir spiska tashab qo'yaman. U boylani, ya'ni katta bolalarning spiskasi. O'sha bolalarni ozgina kuzatasan, ish qilib, hamma ma'lumotlarga ega bo'lib, keyin men oldimga kelsang, nima qilish kerakligini aytaman. Tushundingmi? Tushunarli. Xo'p bo'ladi. Senga ruxsat. Ketaver. Xo'p, bora qolay, xo'jayin. Ofitsiant. Qaravor. Menga qara, Durdona. Men senga yordam berishim uchun sen menga hamma narsani ro'y-ros, yolg'on qo'shmasdan aytib berishing kerak. Tushundingmi? Hozir men senga bir-ikkita savollar beraman. Shularga aniq, tiniq, to'g'ri javob bergin. Xo'sh. 28 may kuni rostdan ham o'sha dala hovliga chiqqanmiding? Chiqdim. Kim bilan chiqding? Baxtiyor degan prodyuser bilan. Kim u Baxtiyor deganing? Kinoga tushayotgandim. O'sha kinoning prodyuseri. Yana kimlar bor edi? Hech kim yo'q edi. Faqat ikkalamiz edik. Lokatsiya ko'rgani boramiz deb meni aldab dachaga olib chiqib ketdi. Hozir operator, rejissyor, grimyor, kostyumyorlar keladi dedi, lekin hech kim kelmadi. Tushunarli. Bu gaplaring tasdiqlaydigan yana biror bir guvohing bormi? Hech kim yo'q. O'zaro bo'lgan, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Bordilaring? Bordik, dachani chekirdik. Menga dachani ko'rsatmoqchi bo'ldi. Har bitta gapimda qolganlar qachon keladi deb so'rardim. U bahona qilurdi. Hozir kelib qolishadi deb dachaga olib kirdi. Tepada PlayStation o'ynadik. Chanqagan edim. Menga suv olib keldi. To'g'rirog'i suv olib keldi. Xo'sh. Ichib ko'rsam tam g'alati. Qanaqadir dorini tam keldi. Aha. Borib tupurib tashadim. Keyinchi? Undan keyin ketaman dedim. Qo'limni ushlab oldi. Meni itarib tashadi. Xullas, senga tegajonlik qilmoqchi bo'ldi, to'g'rimi? Durdona, sen meni hech narsani yashirma. Bu yerda men seni onangni dugonasi emasman. Seni advokatingman.
sen menga hammasini ochiqchasiga aytsang, shundagina yordam bera olaman. Tushundingmi? Xo'p. Xullas menga tegaj joyli qilmoqchi bo'ldi. Men o'zimni himoya qildim. Xo'sh. Keyin qochib oshxonaga tushdim. Oshxonadan pichoq olib, o'zimni o'zim o'ldiraman deb qo'rqitdim uni. Shundan keyin o'ziga keldi. Uyimgacha olib borib tashlaysan dedim. Agar olib borib tashlamasang, o'zimni hozir o'ldiraman deb qo'rqitdim. Keyin chiqib ketdi. Shu bilan pichoqni tashladim qo'limdan. Adashmasam, divan tagiga tushib ketdimmi, bilmayman, eslolmayman. Keyin mashinasiga o'tirdim, uyimgacha olib borib qo'ydi. Bor gap shu. Tushunarli. O'shanda pichoq divan tagiga tushib ketdi, shundaymi? Shunaqa bo'ldi shekilli. Shunaqa. Bu narsani agar o'sha Baxtiyor degan prodyuser bilan yuzlashtirsak, bu gaplarni tasdiqlaydimi? Unisini bilmadim. Xo'sh, bu gaplaringni tasdiqlaydigan biror bir asoslovchi daliling, guvohing, shunga o'xshash nimadir bormi? Yo'q. Agar u bola tasdiqlamasa, bizning ahvolimiz og'ir. Shoshmay. Bitta diktofon bor edi. O'sha diktofonda Baxtiyor hamma narsani tan olgandi. Dachada bo'lgan voqealarni gaplashganmiz u bilan. Xo'p. Qayerda shu diktofon? Telefonimda. Telefoning qani? Hamma narsani olib qo'yishdi-ku. Telefoningga kod qo'yilmaganmi? Bor, 0050. Diktofoning kodlanmaganmi? Yo'q. Shunda ochsangiz turibdi. Sen aytganingdek, telefonda saqlanib qolgan bo'lsa, Xudo xolasa bizning yutug'imiz mana shu bo'ladi. Tez orada seni shu bilan olib chiqib ketamiz. Tushundingmi? Ungacha sen o'zingni o'zing qiynab, ko'ngling cho'ktirma. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p, demak, uy oldi sotdisi bo'lyapti hozir. Sizlar sotuvchi, siz sotib oluvchi. To'g'rimi? To'g'ri. Tursunov Shuhrat siz bo'lasiz? Men bo'laman. Sotuvchi, ayolingiz. Ha. Ochilib Rustam, sotib oluvchi. Menman. Xo'p. Yaxshi. Demak, uy oldi sotdi bo'yicha oldi berdi bu bo'lgan. Shunaqa. Pulni bergansiz hammasini? Berganman pullarini. Siz sanab olgansiz. To'g'ri hammasi? Ha, to'g'ri. Kelin, siz bu oldi sotdiga rozisiz, to'g'rimi? Uy sotilyapti, sizning roziligingiz kerak. Shuhrat aka, ayolingizni xabarlari yo'qmi? Nega? Xabari bor. Xabaring bor-ku. Gapirsang-chi, nimaga jimsan? Shuhrat aka. Shuhrat aka. Jahl ustida zo'rlab yoki imlab rozilik olinmaydi. Agar rozi bo'lsalar, o'zlar roziman desalar, ishni davom ettiramiz. Bo'lmasa oldi sotdi to'xtaydi. Bizda hammasi onlayn. Adliyaga kameralarimiz ulangan. Shuning uchun bu rozilik bu yerga kelguncha bo'lgan bo'lishi kerak. Gapir. Roziman. Xo'p. Bo'lmasam, mana bu rozilik xati. Roziman deb qo'l qo'yib berishingiz kerak bo'ladi. Mana bu uchga. Imzo qo'yasiz, familiyangiz otangizning ismi. Xo'p. Yaxshi. Bo'lmasam bu daftarimizga. Daftarimizga birinchi bo'lib Shuhrat aka, sotuvchi. Qo'l qo'yib berasiz,
imzo chekasiz, keyin familiya, ism otangizni ismini to'liq tagidan yozasiz. Bu yoqqami? Aha. Oldin imzo. Endi tayyigasiz, Rustam aka. Xo'p bo'ladi. Oluvchi. Bo'ldi. Yaxshi. Abdazim, blankalarni olib kirgin, qo'l qo'ydirib olamiz. Hozir blankalarimiz bor, shularga qo'l qo'yib berasizlar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p. Shoh. Bo'ldimi aka? Ha, bo'ldi. Hammasi hal. O'tkizib oldinglar? Ha, o'tkizib bo'ldik. Keney mindamadilarmi? Ha, keney nima ham qilardi? Men aytganim bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Ha, onasi. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi keldingiz. Va alaykum assalom. Ha, qayerga ketyapsan? Ha, bog'chaga chiqib ketayotgandim, bolalarni olib kelganim. Ha, yaxshi. Ha, borib kelaver. Nima bo'ldi o'zingiz ishingiz? Ana firmaga bordingizmi? Ha, firmaga bordim. Boshlig'i yo'q ekan. Onasi ular menga yoqmayapti. Nimaga? Xullas, bergan pulimdan foyda oladigan payt keldi. Foydani bermasdan aravani quruq olib qochyapti. Voy toba. U bolalarim qip-qizil muttaham bo'lib chiqmasa bo'ldi-da. Yaxshi niyat qiling dadasi. Bilmadim. O'shanda Dilshod to'g'ri aytgan ekan. Tekin sir har doim qopqonda bo'ladi deganda ishonmadim. Ogohlantirgandi. Hammayli, Xudoni o'z asrasin. Men borib kelay. Mana keldi. Yaxshi borib kel. Tinchmisan? Ishlaring yaxshimi? Uydagilar yaxshimi hammaligi? Yaxshi. Tinchlikmi, nima gaping bor edi? Ha, aka, bitta iltimos bilan keluvdim oldingizga. Xo'p. Xabaringiz bor. Mana bu Sparkni arendaga olib, to'lab hamma pulidan qutuldim. O'zimniki bo'ldi. Xo'p. Endi shuni bir Nexus 3 ga almashtirmoqchi edim. Xo'p. Shunga ozgina yordam berib yuborsangiz. Ozgina qo'shimchasini to'lashga qiynalyapti edim. Ozgina yetmaganini berib tursangiz, men sizga oy-moy berib qutulardim. Tushundim, jiyan. Hozir nima ko'p? Mashina bozorda arendaga beryapti, kreditga beryapti. O'sha yerga borib ishingni bitirganing yaxshi. Xohlaganingni tanlab olasan. U muammosiz. Boshingni qotirib, uyat, uyalaman degan boshqa gaplarni qo'y. Hozir manaman degan artistlaringni o'sha 30%lik kreditni olib, boshqa qilib, manaman degan o'sha Malibu'si bormi? Elektromobili bormi? Hammasini 4 yil, 5 yilga olib yuribdi. Hech uyalmasdan, ikkilanmasdan o'sha yerdan ishingni bitiraver. Ha, aka, to'g'ri. Ularni ham surishtirdim, borib ko'rdim. 1 yilga 30% ustiga qo'yib yuborishar ekan. Xo'p. Yozi yo'q joydan 30% to'lashga ozgina ko'zim yetmayapti-da. Shunga siz endi begona emasiz-ku aka. Har holda sharoitingiz bor. Yordam qilasizmi deb o'ylagandim-da. 1 yilga qoldirmasdan qutilib yorardim, rostdan. Tushunyapman. Jiyan, hozir men senga yordam beradigan sharoitda emasman. Meni ham o'zimga yarasha muammolarim juda ham tiqilayotibdi, to'g'risi. Hozir men senga muammolarimni sanab bersam, mazang qochib qoladi. Shuning uchun boshingni qotirma, hech kimga yalinib ham yurma. Shunda bozorga tush. O'sha 30% deyaptimi? Ikkilanmasdan olaver, hech narsa qilmaydi. Hozir o'sha aytgan hamma odamlarim olib yuribdi. Kerak bo'lsa 5 yilga oladi. Sen nima? Bir pasta qutulasan?
Har holda mashinali bo'lib olasan. Ha. Tushundingmi? Tushundim. Ishlarim yaxshi bo'lib ketsa, keyin o'zim senga o'sha kattaroq mashina olaman desang, yordam qo'yaraman. Ha. Hozirgi ahvolda sharoitim yo'q, to'g'richim. Ozgina ham ilojisi yo'q-a? Jiyan, bo'lsa sen bilan mamna qilib gaplashib o'tirmayman-u. Ishingni hal qilib bergan bo'lardim. Sen o'sha yerdan bozordan ishingni hal qilib o'rgan. Keyin quturganingdan keyin yana bir mashina olaman desang, o'shanda yordam berib yuboraman, xo'p? Uydagilarga salom ber. O'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Ovora qilib qo'ydim. Yo, ovorasi yo'q. Xo'p, mayli. Pul so'rashga topgan vaqtini qara. Baxtiyor ishxonasida ham yo'q, uyida ham yo'q. Endi nima qilamiz, Latofa topa? Ana tezkor vakillarga bir qo'ng'iroq qilib ko'rish kerak. Balki ularda yangilik bordir. Ularning telefon raqami bormi sizda? Bor, bor. Telefon qilib ko'ring. Alo. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim. Men advokatman. Latofa topayiz. Tuzumsizlar? Bezovta qilmadimmi? Biz ishimiz bo'yicha biror bir yangilik yo'qmi? Aha. Aha. Biz ham uyga bordik, ishxonasiga bordik, lekin pelingni aniqlashni ilojisi bo'lmayaptimi? Aha. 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 Mana Muzaffar, bu bizning mahalla. Ana, ko'chamizni qarang. Zo'r. Sokin, tinch, juda ham yaxshi mahalla. Qani yuring. Marhamat. Qo'shnilarim ham juda ajoyib odamlar. Qani, kelavering. Marhamat. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Qizim yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi. Qani keling, Muzaffar. Tanishing, meni qizim, Muxlisa. Xursandman. Bu Muzaffar aka bo'ladi. Yaqinda Amerikaga pul topgani keldi. Onasi bilan qolgan ikkita qizimni Toshkentga jo'natib yorgandim dam olgani. Bor, bozgina dam olib kelsin. Tushunarli. Xush kelibsiz, kiring. Xo'p. Qani, kelavering. Bu yer kuxna mana. Ko'rib turganingizdek, shu yerda choy ichamiz. Bu yerda mana televizor ko'rib o'tiramiz. Kiring, sizni xonangizni ko'rsataman. Mayli. Ko'rib turganingizdek, rayonimiz juda ham tinch. Yaxshi mahalla. Qo'shnilar ham yaxshi, yuring. Qani Muzaffar, kiravering. Mana shu sizni xonangiz bo'ladi. O'zingizni bemalol uyingizdagidek his qilavering. Mana bu yerda mana alohida yuvinadigan xonalar ham bor. U yerga chiqib ovqatlanib mehmon bo'ling. Xush kelibsiz. Rahmat jon aka. Sizni hamma qilgan yaxshiliklaringizni xudo xolasa qaytarishga harakat qilaman. Xudo xolasa arzimaydi. Abdumajid, o'rningdan tur. Voy, tura qol, maktabga kech qolasan. O'zab etding keyin o'qising. Shunga ham kech qolasan. Tura qolgin, yana o'qituvchingdan gap eshitishim kerakmi? Ha? Hali 2 soat yuvinasan, choy ichasan. Sudralib borguningcha kech bo'ladi.
Bula qo, imilamasdan ko'zingni och. Tur. Bula qo. Choy tayyorlab qo'yaman. Voy, voy oyi. Oyi. Ha? Qo'lim ishlamayapti, qarang. Keling, tez keling. Nima? Voy. Nima ishlamaydi? Qarang oyi. Qana ko'ray-chi. Hazillashyapsanmi? Menga hazillashaman, qo'lim ishlamayapti. Voy. Maktabga bormaslik uchun bahona qilyapsanmi? Ko'tarchi. Ko'tar qo'lingni. Voy, ishlamayapti oyi, mana ko'ring. Qo'limni sezmayapman. Ey, vahima qilmagin o'g'lim. Balki noto'g'ri yotib qolgan bo'lsang, uvishib qolgandir. Hozir uxalib qo'yaman. Yo'q, ye, unaqa bo'lmadi. Muzlab ketdi-yu qo'ling. Hozir chimchilayman. Qani og'risa aytasan. Og'rimayapti oyi. Og'riq sezmayapsanmi? Yo'q. Bolam, yuragimni unaqa yorma. Nimaga qo'ling unaqa bo'ladi seni? Bu qo'lingni ishlatib ko'rchi. Ko'tarchi. Endi nog'rom o'qilaman oyi. Mana bunisi ishlayapti. Bu qo'lingni ochib yopchi. Bunisini. Bo'ldi, yig'lamagin. Meni ham qo'rqitmagin. Hozir o'tib ketadi. Hozirda denga aytamiz. Tur, tur o'rningdan. Tura qol. Yur. Yur, chiqaylikchi. Sekin, ehtiyot bo'l. Endi nima bo'ladi, oyi? Bo'ldi, vahima qilmagin, yuragimni yormagin. Nima gap, Shohruh? Ha, aka. Xullas, akam uyini sotdim. Sekin notariusdan o'tkazib oldim. Ha. Qo'limda naqd pulim bor. 40 ming. Toza 40 ming turibdi. Yomonsan-u? Shunga, aka, aql bilan o'ynash kerak-da. Shu pullichi ko'paytirishim kerak, Oybek aka. Yarmini futbolga, yarmini shu o'zimizning o'yinga-da. Katta o'yinlarga tikmoqchiman, aka. Bir 100 ming qilib olishim kerak. 2-3 marta aylantiribmi? Xullas, 100 ming? Ishtahang kelmaydi. Mana shunga chaqiryapman-da, katta o'yinlar haqida bir qiziqsangiz-chi, aka. Haligi katta o'yin bor deb eshitdim. O'shanga bormaymizmi? Bir gaplashing, aka. Sizda tanish bilishlar ko'p-ku. Borlikka bor. To'g'risini aytsam, bir marta borib ham keldim o'yinga. Ha, yo'q, e? Yangilik-ku, aka. Menga bildirmasdan o'zingiz borib o'ynab kelibsiz-da, ha? Men pul tushishi bilan sizni chaqiryapman. Sizga aytayapman, aka. Sen noto'g'ri tushunmagin. Anu Nozim keldi, polvon. O'sha kuni biz bilan o'ynadik-ku. Katta o'yin bor, qo'shilasizmi dedi. Sen aytsam, ozgina ichganing yo'qmaganmi? Seni xohlashmadi. Shunga o'zim borib keldim, ukam. Aka, ularga ichganim emas. Men yutib ketganim yoqmagan. Xo'p, yaxshi bo'ldi. O'yin ko'tardingizmi? Jazor bo'ldi deyolmayman u. O'zinikini o'zi oqladi. Shunaqa, o'zingiz borib yuravering, aka. O'yinni birga boshlagan bo'lsangiz, birga shu yo'lga chiqqan bo'lsangiz, xafa bo'lmagin. Sen noto'g'ri tushunyapsan. Xohlasang olib boraman gaplashib. Bo'ldi, aka, gaplashing, boraylik. O'ynaylik. O'sha Nozim dedingizmi? O'shani nomeri bormi? Bor. Gaplashib ko'raylik, aka. Mayli. Pulingiz bo'lmasa, ana menda pul bor. Gap pulda emas. Hey, baribir men siz borib yomon qilibsiz-da. Qishib olmagin, endi hozir hal qilamiz. Assalomu alaykum, Nozim aka. Yo'l bo'lsa, yigitchi, qayerga shoshyapsiz? Ketishim kerak edi. To'xtang. Meni reysim bor, kech qolyapman samolyotga. To'xtang. Shoshmang. Samolyot kutib turadi, hech qisi yo'q. Bizni sizda ishimiz bor. Nima qilyapsiz? Bering yo'q. Shoshilmang. Jinoyat qidiruv bo'limidan Islomovman. Biz bilan idoraga borishingizga to'g'ri keladi. Qanaqa idora? Shoshilinglar, men ketishim kerak. Yuring. Ey, qachilik qilmang. Samolyotim uchib ketib qoladi hozir. Hech nima qilmaydi, yuringlar. Men oldimga odam keldi. Keyinroq qo'yaman.
Boraman telefon. Bo'pti. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu meni ukam, Shohruh. Taniysiz-ku? Ko'rgansiz. Ha, taniyman, taniyman. O'sha kuni borgan o'yinimizdan keyin xafa bo'lib qoldi. Menga aytmadingiz, o'zingiz ketib qoldingiz deb. Shunga kelayotgan joyimiz edi yana. Kattaroq o'yin xohlayotgandi ukamiz. Shunga tashkillashtiring degan joyimiz edi. Aka, endi biz ham bir kattaroq o'yinlarda o'ynaylik. Qachongacha kichkina o'yinlarda o'ynab yuramiz, aka? Endi jonga tegdi, mayda-chuyda. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladi. Yaqinda katta o'yin rejalashtirilyapti. Puli katta bo'ladi. Pulda muammo yo'qmi? Aka, xavotir olmang. Pulda muammo yo'q. O'yin bo'lsin, zo'r bo'lsin-da. Bo'ldi. Bo'lmasam, maslahat qilaman. Kuni joyi aniq bo'lsa, aloqaga chiqaman. Raqamlar bor. Bo'ldi. Mayli, aka. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. Alo. Alo. Hay, istama. Asmo Nur qizim. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Telefonni oyinga bergin. Tez-tez. Ha. Oya, adajon telefon qilyaptilar. Adajon telefon qilyaptilar? Mayli, baroqa qizim, o'zim gaplashaman. Ochishini. Loza. Xo'sh. Akromov Baxtiyor. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p. Sizga bir ikkita beradigan savollarimiz bor. Siz 28-may kuni Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Xo'jakent qishlog'ida joylashgan dala hovliga chiqib dam olganmidingiz? Qachon? Hozir aytdim-ku, 28-may. Qaysi yili? Bizni mazah qilyapsanmi? Yo'q. Shu yilida qaysi yil bo'lardi? Men bilmadim. Yilini aytmayapsizlar-ku? Men faqat oxirgi qo'ng'iroq bo'ladi-yu maktabni bitirganda. 25-may. O'shanda chiqqanman. O'shani aytyapsizlarmi? Ey. Qanaqa oxirgi qo'ng'iroq? Shu yilgi 28-mayni aytyapmiz. Xo'sh, eslaldingizmi? Aka, to'g'risini aytaymi? Meni xotiram sal chatoqroqda. Hamma narsa esimdan chiqib qolaveradi. To'g'risini aytsam-chi, boshimdan ko'p kalta yeganman. Satrasiya bo'lganman.
Mana qarang, mana. Mana shiramam meni tepishgan. Bolladan kalta yeganman. Bizni ko'p kalaka qilma uka. Buzoqni yugurgani somonxonagacha, tushundingmi? Voy, aytayman-ku. Men faqat sinfdoshlar bilan chiqqanman. Xullas, 28-may kuni chiqmagansiz, shunaqami? Tan olmaysiz. Yo'q, yo'q, men chiqmaganman. Tushunarli. Endi sizlar g'alati ekansizlar-ku. Nimaga ikki uylar ikki tomondan savol beryapsizlar? Men bittaman-ku. Achkiyim bo'lgani bilan ko'zim to'rtta emas. U yoqqa bu yoqqa qara olmayman. Yo siz gapiring, yo siz gapiring. Menga qara. O'zingni bos. Yo. Men o'zi tushunmayotganim, nimaga bu yerda o'tiribman o'zi? Aeroport tomib kelvoldinglar. Soliqlarni vaqtida to'lasam. Svet, gaz, suv, axlat. Hamma narsani joy-joyida to'lab qo'ygan bo'lsam. Cheklarini ham olib qo'yganman. MIBdan qarzim yo'q. Kreditim yo'q. Birovga kafillik qilmaganman. Mashinada shtrafam yo'q. Nimaga o'zi meni chegaradan o'tkazmayapsizlar? Samolyotim ham uchib ketdi. Sizni bu yerga chegara masalasini hal qilgani chaqirmadik. Xullas, 28-may kuni Jalol va Durdona bilan o'sha aytilgan manzilga dala hovliga chiqqansizlar. Tan olasizmi shuni? Kim bilan? Jalol va Durdona. Bo'lajak aktrisa. Aka, shunaqa aktrisa bormi? Jahlimi chiqarma. Jalol va Durdonani aytyapmiz. Bo'lajak aktrisa. Eshityapsanmi? Ko'p qaddingdan oshma. Yo. Sizlar menga hozir tuhmat qilyapsizlar. Menga qara. Yolg'on guvohlik berish, yolg'on ko'rsatma berish. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra jazolanadi. Shu haqida sizni ogohlantiramiz. Ertaga yolg'on gapirganingiz uchun ham javob berib yurmang. Xo'p aka. Men aybim bo'lsa tan olaman. Lekin sizlar aytayotgan gap mutlaqo xullas tan olmaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Mayli. Islomov, telefonni olib keling. Xo'p. Tillab ketdim-ku. Aka, bu yerdan qachon ketaman? O'rtoqlarim kutib turuvdi. Bu samolyot uchib ketgandan keyin choyxona gaplashib qo'yadik. Ketish ketmasligingizni keyin o'ylab ko'ramiz. Marhamat. Mana diktofondagi yozuvni eshitamiz. Dajadan keyin boshqa odamga aylanib qolganingizni bilasizmi? Nima? Dachani nima aloqasi bor bu yerda? Bu kim ovozi? Tan olasizmi? O'zingiz xohlagan narsani mendan ola olmadingiz. Shundan keyin xavfsiz bir bo'lib, umuman boshqa odamga aylandingiz. Yo'q, to'g'ri gapiryapman. Menga qara. Bu gaplarni unutgin. Bo'ldi, o'tib ketdi. Oxirgacha eshitamizmi? Yo, yetadimi? Men o'sha kuni pichoq ko'tarib o'zimni himoya qilmaganimda. Ana endi boshidan gaplashamiz. Qani, bir boshidan gapirib beringchi. Xo'sh, nima bo'ldi? Voy. Salom. Kutirib qo'ymadimmi? Yaxshimisiz? Qanaqasiz, charchamayapsizmi? Yaxshi. Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Ishlar qalay? Ha. Bugunja ko'rinishing chiroyli, boshqacha. Ochilib ketibsanmi, asal? Voy, oldin qanaqa edim? Oldin ham chiroyli eding, lekin bugunja boshqacha bo'lib ketibsan-da. Ha, bugun kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa kerak-da. Shuning uchun ko'zingizga boshqacha ko'rinyapman. Bo'lishi mumkin, lekin rostdan ham kayfiyatim yaxshi. Ishlarim zo'r. Yaxshi. Aytgancha, seni pulingni olib keluvdim. O'shani berib qo'yay.
پولین خامل داره کن تو قزمینگین 10 مینگ بولده توقب قویده یوغی راستن سیز خزلشی هب سیزده بوله گندم من نگه خزلشم هم بلسانو من خرد هایم بیتده گپرم هم گپردم موستدن چکم هم یردن تاب سنگم سنوال دیشده یو خاله سنگ سنوال یوغی سیزگیشانم هم سنبدم اقلم هم اوزه بلسیز ما خوازرم منگه پل زرلماز اگر کری بوسه مایلیش لطف دریم یو خوازر منگه هم کری ماز کری بوسه ایت من مایلی خب رحمت خوش خیرگه بارم از نمقل هم از زیرکتم خا بگون ایش یخش یوش گیره یا ریسترانگه بارم از من ریسترانده آدم کب بولده آدم کم جاگه باری لی خیرگه بارم از اونده داچه گه چکم از من بچکه دو اوقت لنه با خوزر ما نمقب تو پول بار داچه بار معما یوخ گپلشیب کتامیز کلامیز اگر ایلاجی بوسه مایلی یورین حاضر همه نرسن ایلاجی بار پولین بولسه بولده حیات تویم دیب یشم ور دنیادن قیناق لره چکر یولیندن شیطان گه ساتلگن آره ایلان لره جیان چکر یولیندن Umar oyunda yaşamam dünyada adamlara çıkar yolingdan düşmanga sotilgan ora ilonlar chayona çıkar yolingdan zamon emas odamlar o'zgarib ketdi ular balki mana maqsadiga yetdi harom emas hammasi haromga ketdi imon ham insof ham unutilib ketdi yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar topilmadi davolar ko'payganda xatolar o'zingga begona hayotga devona bo'lib qolding parvona o'chgan bir afsona hayot o'yinda yashama dunyoda qiynoqlari chiqar yo'lingdan shaytonga sotilgan ora ilonlari chayona chiqar yo'lingdan umar o'yinda yashama dunyoda adamlari chiqar yo'lingdan Düşmanga sotilgan ora ilonlari chayona chiqar yo'lingdan Nafs yo'lida qurbon bo'lma Vujudini zam pichoqda tilma Jahannamda bir umr bo'ldi qolma Dunyoga berilib azobda yonma Qumor qumor qiladi xor Dunyoni aylab ko'zingga tor Ayt o'zi ishongan kiming bor Hayoting parchala baylardi zor Qochib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Ko'chib ketgan dunyodagi hatto boridan Yori jonidan so'nggi qonidan Qochib ketadi dunyoda do'sti yoridan To'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan Ko'chib ketgan dunyodagi hatto boridan Yori jonidan so'nggi